Xafa bo'lmayapsizlar ish qilib. Bo'lsa просто berib yuboraman. Mijozga, mijozga. Bu dunyoda adolat qidirmalari. Umar o'lgan. Sudya. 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 Makbukun berasizlar? Ana och beryapti, to'ylarga. And then Ronaldo! Mana biznes etiladi. Kim zo'r bo'lib ketaveradi? Kim zo'r sotsa. Chunki qolgan hamma muammoni pulga hal qilsa bo'ladi. O'zi yuragingda qoldim-u. Nima? Ya ben notar qildim, bir zo'r. Notarni savolam. Qiymati? Akbarjon akam legenda. Ko'rganlar, nima bu kursdamaydi-mi? Hech kim ishlamadi bunga. Oyiga nechi pul topasiz? Yo'q. Ana ustoz sifatida sizlarga bir necha gaplarim bor. Umumiy hayotingizda qaror qabul qilishingizda yordam beradigan. Men qo'ldan kelgancha hamma bilimlarni berdim. Xudo xolisa bu yog'iga natija qilish o'zingizlarning harakatingizga va ota-onaning duosiga bog'liq. Swimming in December, heading for the city lights. 975, sharing each other. Biz Real Marketing 5.0 o'quvchilari bilan xudo xolasa bugun bitiruvga chiqib ketamiz. Jarayonlar juda ham qiziq bo'ladi. O'z ko'pchilik so'rardi, shu bitiruv ko'rsak bo'ladimi, qanaqa qatnashsak bo'ladi deb. Aynan shu bo'yicha YouTube video tayyorlayapmiz. Xudo xolasa oxirigacha ko'rishni afslamaysizlar va qanaqa Real Marketing 5.0 o'tadi, to'liq bitiruv jarayonlarini hammasini ko'rasizlar xudo xolasa. Mana xudo xolasa dacha kelib oldik. 50 ta o'quvchilar bilan. Anaqa gapiramiz. Ana och beryapti, to'ylarga. Sizlar keldim, birinchi varsga tushdim. Mana shu territoriyada bitta sirli sog'a bekitganmiz. Qiymati juda balandligi. To'xtanglar, bitta qoida bor. Korobkani olgandan keyin videograf borguncha ichini ochib qo'ymanglar. Hamma yig'ilmaguncha ichini ochib qo'ymanglar, iltimos. U narsasiz inson yasha olmaydi bu dunyoda. Ketdilar. Bo'ldi. Iltimos, qidirayotganda kimdir. Qaranglar, mana zanani ichida emas, balki hovlining oldidadir, balki orqasidadir. Ya'ni nima edi? Men yoyish mumkin bo'lgan joylarda emas, oshxonaning ichida emas. Ha, yoymaylar, hamma talinganlar olib tashlab. Syomka qilib beringlar, qidirayotganinglar agar iloji bo'lsa, kimdir xohlasa YouTube'ga qo'shib yuborishga kerak bo'ladi anu. Ha? Qiymatini ko'rasiz-ku, aka. Qidiring. Faqat topganinglarga ochib qo'ymanglar, hammani oldi ochamiz uni. Syomka qilish YouTube qarasda. Ha, 1, 2, 3 o'yin keldi. Boshladik. o'tdan ovotganini bor-ku, o'tdan ovotganini olib tarqatib oling. Bilan nito yursa u bolalar ketadi. Tavba qildim unaqa. Bor deydiku. Antiqiy podkastga bo'lish kerak. Bitta qanaqadir shoirona nimadir gap, shu bilan topish kerak. Ochmaylar. Makbukun berasizlar? Tayyormisizlar? Ha, xursand bo'lib oling. Buni nimaga berdik? So'rib yurishingmi? Qiziq qolmadi. So'kkanidan ko'rdinglar. Tezda chiqib ketadi. Shuning uchun tinchlantirish kerak. Topmagan yaxshi undan ko'ra. Ya.
Lekin haqiqiy sovg'amiz nima? Shu narsani topgan insonga, shu biznesini, shu qaysi biznesda ishlayotgan bo'lsangiz, kelsangiz, shu 2 soatlik razbor qilib beramiz. Bepulga shu o'tirib siz loyihangiz bo'yicha ishlaysiz. Bo'ladimi? Hali boshqa tekinlar topolmadim. Bilol soskasini maqtayapti. Bilol shaxsiy brend ustiga qo'yishga. O'sha sovg'ani menga topish ta'lq qilgan ekan. O'zi o'yindan oldin $100 beraman dedim. Shu sovg'ani menga etiklar qattaligini deb Johir akaga bordim, lekin bu $100 dan qimmatroq bu sovg'a deyishdi. Haqiqatan qimmatroq ekan. Bu sovg'ani ichida bunaqa ham yosh bolalarga so'z kelgan. Lekin bu so'zkani qiymati men uchun hozir eng kamida daromadim 2x oshib beradi. Nimaga desanglar, Akbar akamning $1000 turadigan konsultatsiyalarini sovg'a qildi mana shu asosida. Xudo xolasa bu konsultatsiyani olib daromadimizni eng kamida 2x ga oshirib, yanada xursand bo'ldim so'zga topganimda. Said Abror kulyapti, o'g'il bolam qaragan. Mana operator mana. Ana tut bo'lgan joylarga mana. Bundan izolyatsiya qilingan his qildim. O'z shunaqa bo'ldi. Ya, siz maqtanishni o'ylab topdingiz, zato so'zkanmi? Hech bo'lmadi. Bo'sh malaka do'stlar. Balki to'g'ri o'rib. Ya mayli, ey. Mana yo taraf turadi, nari yo taraf ko'rsatadi. Ko'proq mana tarafda turadi. O'sha archa deganlardan Analiz yaxshi qilganlarda kadrni yaxshi Cristiano Ronaldo! Sensational! The greatest marksman in the history of the Champions League with an absolute beauty! Bolaga savol beraman-da mana. Kursda olgan eng katta natijangiz nima? So'zga topdim. U qiyin bo'ldi. Johir aka men bu yoq deganlarda. Men bu yoqni qidirdim. Ko'zlariga qaradim-da. Men hozir uchun og'zimga solib edim keyin Johir aka qo'llarini ushlaganmikinlar deb. Keyin qizga guruhi bilan basseynga sakraydi. Mashq kiyimi bilan. Gimnastik sakraydi. Keyin jamoa shartda zaradi. Ustozga hurmatli qilib hamda kulib gaplashib o'tiribdi. Balni ayirib sira suvga tushirib yuborish kerak. Bo'ladi. Mijozga nima berasiz? Sizdan kutib beradigan. Siz shug'ullanasiz. Targ'ib. Mijoz. Keyingisi davay. Bosh qotirish kerak emasmi? Dunyoda adolat qidirmalari. Umar o'lgan. Toponi. Mana! Yaxshi. Sog'a emasmi bola bor? Sog'ami? Va maqsadim yer. Talpaydi. Daraxt mustahkam bo'lishi uchun chopilish kerak ekan. Qo'lni singan joyi yana ham mustahkam bo'lib bitar ekan. Shuning uchun suvga sakrasanglar shovullamaydigan bo'lasizlar. Sudya! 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 O'zi shuncha
mana biznes etiladi. Kim zo'r bo'lib ketaveradi? Kim zo'r sotsa. Chunki qolgan hamma muammoni pulga hal qilsa bo'ladi. Mana siz ham sotdingiz, pulga hal qilyapsiz, customer to'g'ri, Farhod bilan ishlayapsiz. Zato sizdan daromad ko'rasiz, u ham daromad ko'radi. Ya'ni xo'p bo'ladi deganlar bor-ku. Qo'pol aytganda, bratishkasi ko'rib oladi-da. Masalan, men BTS ishlayotganimda, men bilan ham bir necha bor birga kelganda, menda o'zi oldin ham anaqa bo'lgan. Odat bo'lgan, o'zi gap qaytaradigan odatim bor meni. Ana betga chopadigan odatim bor. Ana fikrimni ayta olaman. Qo'rqmasdan ayta olaman fikrimni. Kimdirlarni bezotiga sansirab bratishka qo'yganlar. Masalan, men bilan hurmat qolganda, nimaga desa, ana bratishka bo'lib ketmaganman-da. Men mutaxassisman, bo'lib o'zim soham zo'r bilaman. Men ulardan ko'ra men shu joyda kuchliman degan pozitsiyada bo'lganman-da. Shu biznes egalariga doim mana xo'p bo'ladi, deb yoqavermaydi. Hozir bitta o'yin o'ynaymiz. O'yin qanaqa? Men savol beraman, blitz savol. 3 sekund ichida agar to'g'ri javob bera olmaydigan bo'lsa, ularni suvga itaramiz. Mana hozir o'quvchilarimiz hammasi shu yerda. Bir 35 ta 40 ta bola. Mijozga qilinadigan taklif. 1 2 3. Men nima ovqat yaxshi ko'raman? Yaxshi ko'rgan rangim qizil. Assalomu alaykum, avvalambor. Sotuv summasi bo'lingan sotuv soni. Necha yoshman? 20. Ko'rasanlarmi, qanaqa kachok bolalarni yiqitaveramiz. Yo, men zotar qilaman, zo'r. Zotar qilib Bof. qiymati. Tug'ilgan kuni qachon? Bizlar nechta loyihamiz bor? 30 ta. 26 bor. So'zga haqida savol bering. Yo. Metodistda bo'lish kerak bo'lgan shu to'xta. Akbarjon akam legenda. O'tsan nima? Nima bu kursdamaydi-mi? Hech kim ishlamaydi bunga. Oyiga nechi pul topasiz? Yo'q. Oyiga. To'xta, turishingiz zo'r ekan, nechi pul topasiz oyiga? Yo'q, unaqa oldi. Real market. Real marketing. Real marketing 5.0 kursidan nechi pul ishlab topdi? Sof foydami? Ha. Taxminan. Nima yaldingiz? Ha? Ko'proq ayting. Yo'q. Ay, to'g'ri. Real marketingga a'zo bo'linglar. Voy bilan. Ha, bering. Qaysi birda qo'ydingiz? 7-qavatda qolib ketdi. Bo'ldi. 7-qavatda qolib ketdi yuragim parchasi. O'zi yuragingda qoldim o'ramizdagi o'sha tuyg'u o'tiraman ming xil xayolda shahar esa shirin uyquda
bilan aytgandek ko'zlaringni qorasini kipriklaring shodasini sochlaring tolasini sog'inaman sog'inchlarim manzili yo'q tushdan yo'q yomoni yo'q sensiz hayotni keragi yo'q ko'zlaringni qorasini kipriklaring shodasini sochlaring tolasini sog'inaman sog'inchlarim keyin havoda o'tirib, toza havoda nafas olib, jamchilik olmasdan mayli o'zi. Yo'q, hozir turdi. Achuklar bilan ko'rsat qo'yib yuborasan. Sovuqda sog'lig'imga qilib ziyon aziz bo'lgani uchun bir inson menga qiyomatga negadir oson unchalar ham yaqin osmon Bugun xudo xolasa bitiruv marosimimizni boshlaymiz. Faqat undan oldin ustoz sifatida sizlarga bir necha gaplarim bor. Umumiy hayotingizda qaror qabul qilishingizda yordam beradigan. Odamni hozirgi holatiga kelishi o'zi lib bo'y bitta holatingizga sizni qarorlaringiz sababchi. Ya'ni nimadir qaror yo to'g'ri qilgansiz, yo noto'g'ri qilgansiz, shuning uchun shu yerda o'tiribsiz yoki shu o'zingizdagi muammolarning ham asosiy sababchisi o'zingiz bo'lasiz. Va shuning uchun ham qaror qabul qilishimizda, bu yoqgi hayotimizda muhim bo'ladigan 10 ta prinsipni oldim va shu bo'yicha sizlarga shu qisqacha anaqa o'tib beraman. Birinchi prinsip bu Fermi problems, ya'ni Fermi muammolari. Ikkinchisi relative information. Bu ham fizikadan olingan. Keyingisi Azakani men yangi podkastlarni kim ko'rdi? Asoschilariga. O'sha yerda bitta zo'r aniq aytdilar, shuni ham yozishim kerak deb o'yladim. Insonni xohish harakatga keltiradi. Ya'ni boshqa narsa qiyin harakatga keltirish. Mana kim IELTS topshirgan? Keyingisi bizani ko'pincha tushkunlikka tushirib qo'yadigan narsa negativity bias. Ya'ni biza negativ informatsiyalarga pozitiv informatsiyadan ko'ra ko'proq ishonamiz. Eshitgimiz keladi va unaqa informatsiyani qabul qilishimiz oson. Keyingisi compound nima edi? Murakkab foiz deydi. O'sib boradi. Mana arifmetik va geometrik progressdan bilasizlar farqini. Kim bilmaydi? Keyingisi muhandislikdan olingan margin of safety. Xavfsizlik chegarasi, zo'r. Keyingi narsa serendipity. Bu nima degani? Yashirin imkoniyatlar degan. Keyingi qarorimizni to'g'rilaydigan narsa bu confirmation bias. Bu tasdiqlashdagi xatolik. Keyingi narsa impedance degan narsa bu resistor. Bu fizikadan olingan va oxirgisi bu o'qishga tegishli zone of proximal development. O'qiyotgan paytimizda 3 xil zonada bo'lamiz. Umumiy endi o'zi общийda tavsiyalar ko'p. Xudo xolasa bu ham foydali bo'ldi deb umid qilaman. Mana shu 10 ta narsaga hayotimizda, qarorimizda, podkastlarimizda amal qiladigan bo'lsak, bu bizani shu top 1% ga xudo xolasa kiritadigan instrumentlardan bittasi bo'ladi degan umiddaman. Yaqinda YouTube statistikani ko'rib chiqdim. Meni videolarimni ko'rayotganlarning atigi 5 dan 10% gachasi shu videolarni oxirigacha ko'radi va haqiqiy qiymatni his qiladi. Va hozirgi paytda top 1% ga kirish anchagina oson bo'lib qoldi. Sababi insonlarda diqqat, mas'uliyat va fokus yetishmayapti va siz shu narsalarga oxirigacha borsangiz, top 1% dagi insonlardan biriga qatoriga kirasiz. Samarqanddagi eng katta agentlikning rahbari KH agentligi haqida eshitganmisiz? Andijonlik Kalibri agentligi rahbarlari. Narsam mana shu chista hobbi uchun menda o'qigan Aziz Muhiddinov. Chiqildim, shortlik bo'ldi. Real Marketing 5.0 boshlaymiz. Shunchaki Oybek Mavlonov. Oybek bilan meni to'qnash qiladigan narsa shu kecha birga anaqada o'tirdik, saunada o'tirdik. Shu. Momodo proyekt olmasanglar, kira qilmoqchi bo'lsanglar, menga borasiz. Meni uchun mana Master Agency eng yaxshi ko'rganimni o'ylaysizlarmi? U odam oldi bular bir teng Avazbek Amanbayev. Bu VIP bu. Nima qildi? Nech pul berdi? Savol so'rab bering. Va keling mana. Shu dars o'tganlarda ko'pchilikni marketingdan sovut berganlar. Kursimizdagi eng qiltiriq bola Oyatulloh Nozimjonov. Mendan ham menga aziz bo'lgan. Ya u pul to'lamagan, u meni bir umr boqadi.
Azizxon Nazrillaxonov, hamkorim, qiyomatli akam, do'stim, jigarim. Nadasin? Yo, siz bilasiz. Oo! Bu odamni mana hammani kuchli tomoni bo'ladi-ku, qaysidir a'zosiga nisbatan. Miyasidan ko'ra bilagi kuchli bo'lgan Said Abror, Said Ahmed. Ko'p hazil qiladi va hammasi ham yemaydi Abdulaziz Usmonbekov. Nega hammani taniydi bor qolqonim. Bu odam faqat Xudodan qo'rqadi va ikkita insonni hurmat qiladi. Birinchisi shu o'zlarini otalari, ikkinchisi Said Abrori. Samandar Turdiyev. Shaxsiy brendli ustasi, meni eng yaqin shogirdimni ukalari bo'lgan, bizga yaqin qadrdon ukamiz Abdurahmon Sayfullayev. Men bularga shu eng hurmat qiladigan narsam, ustozni zo'r joyiga qo'yib qo'yishadi. O'sha akalarim Nurul akani ham o'qitganman. Mana shu ketayotgan bo'lsam, yo'lni ko'rib qolsalar, qayerga borsam o'sha yoqqacha borib to'xtab ko'rishib ketadilar. Xafa bo'lmayapsizlar ish qilib. Bo'lsa prosta berib yuboraman. Agar xafa bo'lsangiz, men anaqa chaqiraman. Fazlulloh Xudoynazarov. Fazlulloh bizga hammadan ko'p yordamlar beradi. Samarqandda nima muammolar bo'lsa, Fazlullohga aytsangiz yechib beradi, xudo xolasa. Endi maxsus sertifikatlarni berishni boshlaymiz. Mana bunaqa ko'raylik, bizda birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rin bo'lmadi deb hisoblasak ham bo'ladi. Ya'ni uchalalari ham shu birinchi o'rinni olishdi deb aytsak bo'ladi. Faqat sovg'a berilmaydigan Umidjon Baxtiyorovich. Umidjon, bu dunyoda adolat kutmang. Lekin baribir bilim jihatdan shu uchaliklardan shuni bilib ko'proq deb o'ylayman. Xarizma bo'yicha, ya'ni eng xarizmatik. Bunda ham lekin bir yarimi yeb, yarimi yemaydi hazillarini. Farhodning shogirdi, yaqin do'sti va Farhoddan pora olgan bular Ergashev. Ikkinchi o'rin bilan tabriklaymiz. Bu sertifikatdan tashqari va'da. Davay, chapga chalamiz. Bu korobkasi. Endi tantanali birinchi o'rinimiz. Lekin ani va'da bunga sertifikat chiqarish to'g'risi esimizdan chiqib qoldi. Bizani $7000 qiymatli birga bir mentorligimizni g'olibi, birinchi o'rin, mutlaq chempion WA, WC, WB Akmal Muzaffarov. Ana suyuni qilib berasizmi? Bitta ana suyuni qilib bering endi. Mana shu yerda chapga chalamiz. Cristiano Ronaldo, davay. And then Ronaldo! Cristiano Ronaldo! Sensational! The greatest marksman in the history of the Champions League with an absolute beauty! If you type up to us, all the Juventus fans around us are on their feet applauding. Endi kimdir xafa qilib qo'ymadim degan umiddaman, rozi bo'lasizlar. O'zimman olgan bilimingizga, ketkizgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Men ham sizlardan roziman. Un dunyodagi eng arzon narsalardan bittasi. Uni na bir hidi bor, na bir ta'mi bor. Lekin unga qo'shimcha qo'shilgan qiymatgina uni narxini belgilab beradi. Men hozirgina o'quvchilarimizga turli xil bilimlarni berdik. Ko'rasizlar, hammalarini hozirgi holatlari un qatorida deb aytsa bo'ladi. Kimdir unga qo'shimcha qiymat qilib non sifatida sotadi, kimdir bulchka sifatida va yana kimdir tort sifatida sotadi. Va hammasini qiymati har xil. Kimdir bulchka sifatida, kimdir non va yana kimdir qimmatga tort sifatida sotadi va buni o'zlarini harakatlari bilan va o'zlari beradigan qiymat bilan isbotlashadi. Men ustoz sifatida hammangizga bir xil bilim berdim. Endi undan bulchka qilasizlarmi yo tort qilasizlarmi, bu endi o'zingizlarning harakatingizga qolgan narsa. Ochib ko'rish kerak. Tarifi bor, ochib ko'rsak. Hozir ochamizmi? Ha, hozir ochildi. Yerga qo'ygan narsamikan deb o'ylayman senga. Ar-Rahmon surasi anu rizq haqida yozilgan. Qaysi ne'matlarni, ashirishlarni yomon deyolmaydi. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Yo, unda
Hamma berib ola qolsin sovg'alarini. Qani? Qo'ying bosh. Bo'pti, arz keling endi duoni ikkalamiz qilamiz bir-birimizga. Ilohi amin. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Yo pok Parvardigorim. Avvalambor o'zingni bizga bergan barcha ne'matlaring, biz arzimas ekan shu barcha bergan rizqlaringga o'zingni qudrating qanchalik cheksiz bo'lsa, shunchalar beadad, behisob shukrona bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ular sahoba-i ikromlari, ular oila a'zolari va jamiki o'tgan payg'ambarlarga durud salot salomimizni yetkiz. Ularning shafoatlariga erishmoqligimizni o'zing nasib etgil Allohim. Allohim, o'zing bizdan rozi bo'l. Bilmasdan bandalik bilan qilgan gunohlarimiz ko'p. Shu gunohlarimizni o'zing kechir. O'zing Allohim barchalarimizni to'g'ri yo'lingdan adashtirma. Doim g'olib insonlardan qil, doim aziz insonlardan qil, doim yuzimizni yorug' qilib borsak ham. Allohim, shu ilm majlislarida qatnashgan barcha shu shogirdlarimiz, o'quvchilarimizni ham Allohim ilmlarini ziyoda qil. O'zing Allohim ishlarini barakali qil. Ota-onalarini shu ummat uchun qiyomatda ham Allohim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga haqiqiy ummat bo'ladigan, haqiqiy shu o'zini ishidagi omonatdor mutaxassislar bo'lib, o'zini sohasidagi top mutaxassislar bo'lishlarini o'zing nasib etgil. Doim shunaqa ilmda, shu ilm majlislarida bo'lib, shu to'g'ri yo'lingda bo'lib, to'g'ri joylarda, to'g'ri insonlar bilan bo'lishlarini o'zing nasib etgil. Allohim shu shogirdlarimizni ota-onalari so'ragan va o'zlarini qalblaridagi ne ezgu maqsad, niyatlar hammasini zarrasigacha ko'rib turuvchi va bilguvchi zotsan Allohim. Shu Allohim niyatlarini eng xayrlilari va ular uchun eng yaxshilariga yetkazdir Allohim. Hammamizni ikki dunyo saodatiga yetishtir. O'zingdan o'zga muhtoj qilma, o'zing yo'lingdan adashtirma. Allohumma solli ala sayyidina va nabiyina va shafina Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azabannar bi rahmatika ya arhamar rohimin. Rahmat. Qaytmas qolib ketdi. Qaytmasga o'tdi. Voy, qaytmas o'tdi. Legenda. Qaranglar, shunda ikkita yutgan birga, ikkita yutqizgan birgami? Oxirida shunaqa bo'ladi. Bo'ldi, ketdi. Zon ziki. Bo'ldi. Cho'tib kelamiz Birga. Burgutlar komandasi yutadi, ijodkorlar. Komanda birgalikda komanda bo'lib 15 tarjimani qiladi. Nimadir bog'lab qo'yish kerak edi shu yerga o'zi. Nega? Men o'rtadan o'tsa yutgan hisoblanadi. Yo, mana men borim. Saxato bo'ladi. Kiyimsiz olsiz-a? Yetib shuni qo'yasiz. Hari komanda chiqishi yo'q bo'ldi. Ijodkor burgutlar yoradi. Bo'ldi. 2 ga ekan, 3 ga emas. 2 ga. Nima degani 2 ga? O'shaga berib olishimiz kerak. Birinchi biz ozgina o'zimizga og'dirib olsak, og'ib ketadi. Siz mana kimdir birinchi es ketib qoladi-yu, siz tortmaylar qo'sh. Yutqizdingizmi qo'yib oling. Shunaqa. Siz qo'shilib olsangiz bo'ldi-da, siz уже 7 ta odamni tortishimiz kerak. Ijodkor burgutlar shqatda qolmagan. 1 2 4 5 6 7 12 13 14 15 Mana buni yutdi o'zi. Akbar aka. Yana bir bor amin bo'lishingizga bizni isbotlashimiz shart emas deb o'ylayman. Necha yil o'qiydi?
hozir mana follow bor. Biror ish boshlashdan oldin u o'xsharmikan, o'xshamasmikan deb turib ko'p o'ylaymiz va odatda bu ishni oxirigacha bormaymiz. Va hamma buyuklarni agar tarixiga ko'radigan bo'lsak, ularda sharoit bo'lmaganda yoki umuman imkoniyat bo'lmaganda shu narsada oxirigacha turishgan va hozirgi shu buyuk darajalargacha erishgan. Boshlamagunimizcha aynan nimalarga duch kelishimizni bilamiz. Ya'ni yo'lga chiqmaguncha yo'l ko'rinmaydi. Nasim talab etganda siz biror narsa kattaroq narsaga erishmoqchi bo'lsangiz, kichikroq yo'qotishlarga tayyor bo'lishingiz kerak. Naval aytganida siz har bitta qilayotgan harakatingiz bu o'zingizni kelajakka bergan ovoz. Ya'ni kelajakda kim yoki qanaqa ko'rinishda bo'lishingiz aynan bugungi qilgan harakatlaringizga bog'liq. Va Imom G'azoliy ham aytadiki, ilm sadaqa kabi uni berish kamaytirmaydi, qaytangi ziyoda qiladi deydi va men qo'ldan kelgancha hamma bilimlarni berdim. Xudo xolisa bu yog'iga natija qilish o'zingizlarning harakatingizga va ota-onaning duosiga bog'liq.